Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ta'ala ve berekatuhu. Bismillahirrahmanirrahim. Asrarul uzama, ulularının sırları deb nomlanadigan darsimizga xush kelibsiz. Bu derslerimizde biz insoniyat karvonini boshqargan, islom saqofatini barpo qilgan kishilar haqida bahs qilamiz. O ulug' insonlar hayotning turli jabhalarida bashariyatga, insoniyatga ibrat namuna bo'lishdi. O ulug' insonlar faqatgina o'zining asri uchungina emas, balki keyingi asrlarga ham, hatto hozirgi kunimizga ham siz bilan bizga misoli oliy bo'lishdi. Ularning oralarida olimlar, faqihlar, obidlar, siyosiy arboblar, qo'mondonlar, hatto tabiblar ham bo'ldi. Bugungi suhbatimiz Ibn Nafis haqida. Bu suhbatimiz avvalgi suhbatlarimizga o'xshamaydi. Chunki bu kishi mana shu diniy bilimlarni juda ko'pida katta bir yutuqlarga, muvaffaqiyatlarga erishdi bilan birga yana tabobat ilmida ham zamonasining eng peshvolaridan, ulug'laridan edi. U kishi olim, faqih, tabib edi. Himsda ulug'i edi. Bu shahar ana shu davrlarda islomiy hazoratning, madaniyatning muhim nuqtalaridan biri edi. Bu shaharda fiqh, aqida, hadis, lug'at ilmlari, nahv, sarf ilmlarining kibor olimlari yetishib chiqqan edi. Tabobat. Imom Shofiy aytgan edi: "Diniy ilmlarning eng sharaflisi fiqh, dunyoviy ilmlarning eng sharaflisi tibb." Imom Shofiyning yana bir so'zi bor: "Ilmu fiqh lil adyan, ilmu tibb lil abdan." Din uchun fiqh ilmi bor, badanlar uchun tib ilmi bor. Qolgani hunar degan ekan. Bu Imom Shofiyning gapi. Tabobat inson zotini og'rig'ini, alamini, mashaqqatini ko'taradigan ilm. Bu kishining to'liq ismi Abul Hasan Alaiddin Ali ibn Abil Hazm Xolidi Mahzumi Qurashi. Asli Qurashga borib taqiladi. Banu Mahzum urug'iga. Alauddin Abu Ya'la ibn Nafis. U kishi Himsga keldi. Fiqh va hadis madrasasiga qo'shildi. Yana u kishi arab tilini, uning ilmlarini, bayonni, sarf nahvni bularni qattiq kirishib o'rgandi. U kishini mana shu ilmlarga bo'lgan jiddiy jahdini ulamolar kuzatishdi. O'shuning uchun ayrimlari bu kishi fiqhda yoki hadisda olim bo'ladi deb kutishdi. Yana ayrimlari yo'q, tarix bilan arab tilida bu kishi o'zini zamonasining eng ko'zga ko'ringan olimlaridan bo'ladi, oriflardan bo'ladi deyishdi. Ya'ni dini bilimlardan zo'r o'rganganligidan shunaqa kelajak kutilyapti u kishidan. Ammo u kishi tabobat tomonidan ko'proq ko'zga ko'rindi. Ulug' insonlarni mana shu ulug'likka olib chiqqan omillar, sabablarni gapirganimizda bir narsaga alohida to'xtalib o'tdik. Bu kishilar ilmlarni deyarli hammasidan xabardor bo'lib o'qib o'rgangan, lekin o'zi uchun bitta sohani tanlagan va asosiy diqqat e'tiborini mana shunga qaratgan. Agar kishi o'zi yaxshi ko'rmaydigan ilmga berilsa, o'zi yaxshi ko'rmaydigan ishga majburlansa, ehtimol bu ilmda, bu ishda bir qandaydir yutuqqa erishar, lekin o'zini zamonasini eng peshvolaridan, shu ilmni peshqadamlaridan bo'la olmaydi hech qachon. Ibn Nafis fiqhni, tarixni, arab tilini o'rgandi. Ammo uni qalbi boshqa ilmga talpinib turar edi. Tabobatga. Ehtimol u kishini mana shu tabobatga qiziqib qolishiga sabab o'zini bir qattiq kasal bo'lganidir. 629-yil edi. Ibn Nafis aytadi, 12 yoshlarimda edim, qattiq istimaga duchor bo'ldim. Istima ketidan istima, istima ketidan istima. Tabiblar kelib, biri ko'rib, u davoni beradi, foyda qilmaydi. Yana bittasi kelib, boshqa davoni beradi, uni ham bir shifosi yo'q. Shu paytda tabiblarga nisbatan qalbimda yomon gumon paydo bo'lib qoldi. Ya'ni bilishmasakansan senlar ishini degan ma'noda. Ehtimol shu narsa meni tabobat bilan shug'ullanishimga turtki bo'lgandir. O'qib o'rganay, toki odamlarga foydam tegsin. Men bosib o'tgan mana shu alam mashaqqatlar odamlar ustiga kelmasin. Shu dardlarni ko'taray degan niyati bo'ldi. Ibn Nafis tabib bo'lmoqchi ekanligini otasiga bildirdi. Otasidan qarshilik. Oila a'zolari ham hammasi qarshi bo'lishdi. Chunki u paytda Himsda tabobatni o'rganishlik bu yangi narsa edi. Asosan diniy bilimlar edi. Tabobatni o'rganaman desa qarshilik qilishdi. Hozir buni teskarisa,
Şeriat ilmini o'rganaman desa qarshilik qiladi. Otasi bu fikrga qattiq qarshi bo'ldi. Ibn Nafis qattiq turib oldi o'zida. Xullas uzoq bo'lgan bahs munozaralardan keyin otasiga va'da berdi. Eng zo'r tabib bo'laman deb va'da berdi. Tabiblarning eng zo'ri bo'laman deb niyat qildi, va'da berdi, otasi ko'ndi. Ana akalar, kishi o'zi yaxshi ko'rgan ish bilan shug'ullanadigan bo'lsa, albatta bir muvaffaqiyatga, ulkan yutuqqa erishadi. Endi Himsda tip ilmini o'rgatadigan olimlar yo'q. Damashqqa borish kerak. Damashqdagi eng katta shifoxona Nuri shifoxonasi. Bu shifoxona shu shifoxonani ta'sis qilgan Nuriddin Zangiyga nisbat qilinib shunday nomlangan edi. Bu Ayyubiylar davri. Ayyubiylar tabobatga, meditsinaga juda qattiq e'tibor qaratishgan edi. Demak, Damashqdagi Nuri shifoxonasiga keldi. O'sha davrdagi eng peshqadam ilg'or shifoxona bo'lgan Nuri shifoxonasi. Kitoblarning eng zo'rlari jamlangan tabobat bo'yicha. Va mana shu shifoxonaga dunyodagi manaman degan tabiblar, shifokorlar kelib shu yerda xizmat qilar edi. Mana shu madrasaga kelib joylashganidan keyin Ibn Nafis Imron al-Isroiliy laqabi bilan mashhur bo'lgan ko'z tabibi Muhassibiddin Abdurrohim qo'lida ta'lim olishni boshladi tabobatni. Bu kishi haqida aytiladiki, bu kishi ajib bir dorilar bilan, g'ayrioddiy uslublar bilan tuzalishdan umidi uzilgan, tabiblar davolashdan bosh tortgan, hayotdan umidini uzib qo'ygan kishilarni ham davolardi. Ajib dorilar bilan, g'ayrioddiy uslublar bilan. Ibn Nafisning hayotini avvali mana shunday bo'ldi. Hamma qatori hadis, fiqh, aqida, tafsir, tarix ilmlarini o'rgandi. Ammo o'ziga tabobat ilmini birinchi o'ringa qo'yib tanlaganidan keyin ko'proq e'tiborini nima qildi? Tabobatga qaratdi. U kishi mana shu aqidadan, tafsirdan, fiqhdan, hadisdan, siyratdan kitoblar yozadigan darajada olim maqomiga yetgan kishi tabobatni shu bir chekada qo'shib o'rganib qo'yibdi. Shu bir kasal borda, shu katta ham kichik, boy ham kambag'al ham chalinganda bu kasalga, bu yalqoqlik degan kasal. Shu eplab bugun kunda o'tkazib qo'ysa-da, eplab o'tkazsa-yu haftalikni olsa, eplab oylikka yetib olsa, o'shuning uchun hayot eplab o'lyapti. O'sha olgan oyligingga baraka qilmayapti. Chunki nima qilmayapsan? Erib tugamayapsan ishingda. Benzinni hammasini yoqib tugatmayapsan. Eplamachsan. O'qituvchi bo'lsang, kirib turib shu 45 minutni 1 soat eplab o'tkazib olsang, chiqib ketsang. O'shuning uchun baraka yo'qmi deyman-da, topayotgan pulimizni akalar, ukalar. Nima deylar? Alloh taolo har bitta ishga ehsonni yozganda kelar Rasululloh. Agar so'ysanglar chiroyli suratda so'yinglar. Jonivorni rohatlantiringlar, pichoqni o'tkirlanglar. Professional bo'linglar degani bu. Muallimisan, zo'r muallim bo'l. Ustamisan, eng zo'ri bo'l. Bu u ikkinchi sort narsaga musulmon ko'nmaslik kerak. Lekin taassub shuna qolib qoldik. Top tepasizlar, razminka qilasizlar bir 15 minut aytinglar. Qimingizlar, kelasizlar gum-gum top tepasizlar. Ine pax bo'lib qolgan, galina stop bo'lib qolgan, yana bo'pti, go'shim bo'linibdi, oyog'im qishayibdi. O'lib ket. Bu darslarda bir eshitiblar, tasliya qatorida bir huzur halovat qatorida eshitishimiz kerak emas, ibrat olishimiz kerak. Qarang, bu kishi diniy bilimlarni ham zo'r o'qigan, tabobat tutolgandan keyin zamonasining eng peshqadam tabibiga aylangan. Qachon biz shuna bo'lamiz? Shunaqa bo'lganimizdan keyin ummat qatorida o'samiz biz. 630 yilida Ibn Nafis Misrga Qohiraga keldi. Nosiriy mustashfosiga, shifoxonasiga. O'zini mehnati bilan, g'ayrati bilan shu shifoxonada faqatgina tabib emas, balki shu shifoxonaning eng katta tabibiga aylandi. Ya'ni qaytaratamiz, mehnati bilan, mehnatsevarligi bilan, ijtihodi bilan, g'ayrati bilan. Mana shu mustashfoga, shifoxonaga qo'shib qurilgan madrasaga kirib, u yerda ham ustozlik qilar edi, ham u yerdagi ustozlardan bilmagan narsalarni o'rganar edi. Bir necha yildan keyin boshqa Qolaun mustashfosiga ko'chdi. Bu shifoxona Misrdagi ulug' sultonlardan Qolaunning shifoxonasi edi. Shu paytga kelib imorati bitgan edi. Ibn Nafis hurmati ilmidagi peshqadamligi shu darajaga yetdiki, Sulton Beybarsning shaxsiy tabibiga aylandi. Sulton Beybars bilasizlar, Sayfuddin Qutuz bilan Mo'g'ul tatarlarni birinchi bo'lib sindirgan qo'mondonlardan, hokim sultonlardan edi. Mana shu sulton Zohir Beyparsni o'zini xos tabibiga aylandi. Sulton Beybars birodarlar Misr va Shomga 22 yil hokimlik qilgan inson edi. Ya'ni shu darajaga yetdi. Ibn Nafis
tabobatda mana shunday bir mashhur insonga aylanib ketganiga qaramasdan dini ilmlarni beparvo tashlab qo'ymagan edi. Misrdagi Sururiya madrasasiga bog'lanib, fiqhni, o'zini mazhabi Shofiy mazhabini puxta o'rganib chiqdi. Ibn Nafis yashagan zamon qanaqa zamon edi birodarlar? Shomda hali salbchilar urushi davom etib turgan, hali Mo'g'ullarni islom yurtlariga kelib, yurtlarni vayron qilgan davrda yashadi. Lekin mana shunday bir barqarorsizlik, mana shunday bir tinchlik yo'q bo'lishligi u kishini ilm ma'rifatdan to'sgani yo'q. O'zini ilmida u kishi o'sishda davom etaverdi. Misrda 39 yil turganidan keyin u kishining haqiqiy bir ulug'ligi odamlarga ko'rindi. Ana shu paytga kelib Misrga vabo kasali tarqadi. Bu vabo shunday bir tarqaldiki, Misrni qishloq shaharlarini katta kichik erkagi ayol bir chekadan qira boshladi. Shunda Ibn Nafis ulkan bir tibbiy ishni amalga oshirdi. Bir jamoa kishilarni to'pladida tabiblarni ularga ta'limni berdi. Nima qilish kerak? Vaboga nisbatan qanday muomalada bo'lish kerak? Kasal kishi bilan qanday muomala qilishlik kerak? Hamma ko'rsatmalarni berdi. Bemor qanday ish qilish kerak? Mana shu u kishidan ta'limot olgan tabiblar Misr bo'ylab tarqatida Ibn Nafisni ko'rsatmalarini amalga oshirdi. Ibn Nafis boshchiligida vaboga qarshi urush boshlandi. Va mana shu ulkan urushda birodarlar Ibn Nafis g'olib bo'ldi vabodan. Misr ahlini vabodan Allohning fazli marhamati bilan qutqarib qolishga muvaffaq bo'ldi. Endi bu uchun Misr ahli Ibn Nafisdan juda qattiq minnatdor bo'ldi. G'oyatda katta bir ikrom ko'rsatdi. Ulkan hadiya sovg'a sololmadi berishdi. Qo'lida dunyo ozgina to'plangandan keyin bir katta uy sotib oldi. Qolgan umrini xotirjamlikda, mulkochilikda yashab o'tdi. Mana shu qilgan ishi uchun Misr ahli u kishini ulug'lab Ibn Nafis al-Misri, ya'ni Misrlik degan laqabni berishdi. Garchi bu kishi Shomdan kelgan bo'lsa ham, u kishi bilan faxrlanib mana shunday laqabni berishgan bo'ldi. Uning majlislariga ayonlar, talib ilmlar shoshilishar edi. Dunyoni har tarafidan tabobatni o'rganmoqchi bo'lgan talabalar uni majlisiga kelar edi. Bulardan tashqari diniy talib ilmlar ham kelardi, diniy bilimini olishligi uchun. Ibn Nafisni hayotidagi tavozun, bizning tilda balans. Uning zamondoshlari aytadi, Ibn Nafis saxovatli, go'zal xulqli, tiniq fikrli inson edi. Dinida Shofiy mazhabini mahkam tutgan edi. Qarangda, xulq bor, saxovat bor, ochiq yuzli bor, shirin suxanli bor. Albatta bunaqa odam hammaga yoqadi. Ibn Subki o'zining Tabaqotul Shofiyal Kubro kitobida Ibn Nafisni Shofiy mazhabining eng ko'zga ko'ringan faqihlaridan deb e'tibor qiladi. Shuning uchun doktorlikka o'qiyotgan akalar ukalar Hanafi mazhabining olimi va ko'z xirurgi degan unvon turibdi bizda. Biroq olgani yo'q. Qiroatni 7 xil turini biladigan qori va kuchli kardioxirurg degan unvon turibdi bizda. Biroq olgani yo'q. Qo'lingizdan keladimi? Zo'r yurist, shahardagi eng zo'r yuristimiz. Yurisprudensiyani zo'r biladi. Sixoxsitdan yodlagan. Bu unvon ham turibdi bizda. Biroq olgani yo'q. Ibn Nafisni tarixini o'qir ekanmiz, u kishini ismini tarixda qoldirgan, sharqda ham, g'arbda ham mashhur qilgan ishi Sharh at-Tashrih al-Qonun kitobiga kiritgan tuzatishlari. Mana u kishini mana shu tabobatda erishgan yutuqlardan o'qiymiz. Inson fiziologiyasini o'rganishdagi peshqadam tabiblardan bo'lgan edi. Birinchilardan bo'lib inson fiziologiyasini o'rgangan edi. U Ibn Nafis kichik qon aylanish sistemasini birinchi bo'lib aniqlagan olim edi. Mikrosirkulyatsiya deyilar ekan. Kichik qon aylanishlik sistemasini. G'arbliklar bu kashfiyotni birodarlar mana shu mikrosirkulyatsiyani ingliz olimiga tegishli deb da'vo qilishadi, lekin aslida bu haqiqatni mana shu ingliz olimidan 350 yil avval Ibn Nafis aniqlab ulamolarga taqdim qilgan edi bu ilmni. Ko'ryapsizmi? Meditsinada bir kashfiyot qilyapti. Muhiddin Tatoviy o'zining ilmi risolalarining birida haqiqatni, bu haqiqatni odamlarga bildirmagunicha hamma bu kashfiyotni o'sha ingliz olimimizga nisbat qilib kelar edi. Mana endi esa bilamiz birodarlar. Demak, mana shu mikrosirkulyatsiyani bu kashfiyotni Ibn Nafis qilgan ekan. Siz bilan bizni ajdodimiz.
İbn Nafis'ning tabobat ilmiga kiritgan yangiliklari faqat shu masada. Bundan boshqa bir kashfiyotlar yangiliklari ham bor edi. İbn Nafis tarafidan ko'z kasalliklarga tegishli bo'lgan juda ko'p izlanishlarning natijalari bor. Yana u kishi farmatsevtikiga o'zining katta hissasini qo'shgan. Tuzni insonning jasadiga qanaqa bir xatarlar borligini nozik surat o'rganib chiqqan edi. Shuning uchun mana shu kishi birinchi bo'lib bemordan tuzni tanovul qilishda mo'tadid bo'lishni talab qilgan ekan. Tuzni qon bosimini ko'tarilishiga ta'sirini birinchi bo'lib aniqlagan kishi ham Ibn Nafis bo'ladi. Nafas olish yo'lini, nafas olish a'zolarining ishini tushuntiruvchi puxta rasmlarni chizib bergan ham Ibn Nafis bo'ladi. Ibn Nafisni ko'p kitoblari chop etilgan, ammo hali hanuzgacha chop etilmagan kitoblari bor. Ana shu kitoblardan Sharh Fusulul Abuqrot val Mu'jaz fit-tib. Salbchilar Andalusni egallashganida Andalusning katta kutubxonasini olib chiqib kuydirishgan. Juda katta miqdorda kitobni kuydirishgan. Hozirgi ulamolar aytadiki, g'arblik, agar o'sha Andalusdagi kutubxonani kuydirmaganimizda qo'limizda qolganida oyga piyada yurib chiqib ketayotgan bo'larmidik deyishadi. Ya'ni qanaqa ulkan ilmni kuydirib yo'q qilishgan. Siz bilan biz ota-bobolarimiz, bobo-kanonlarimiz kitoblarini qanaqalarni olib chiqib ketishdi. Mana Ibn Nafisni kitoblari hali hanuzgacha tarjima qilib tugatilmagan ekan birodarlar. Hali kunni yorug' ko'rmagan kitoblari bor, turibdi. Qayerda turibdi? Qachon kashf bo'ladi? Qanaqa u yerda bir ilmiy izlanishlarda natijalari bor? Ehtimol Nobelski premiya olasan bitta narsasini o'rganib chiqib turib. Uning uchun akalar o'rganish kerakda bu diniy bilimlarni, arab tilini, shu eski kitoblarga tishimiz o'tishi uchun. Eng katta ta'lifoti mashhur Ash-Shamil fi Sinati Tibbiyya ensiklopediyasi bo'ladi. Qarang, hozir men raqamlarni aytaman. Ibn Nafis o'zini kuzatishlarini qoralama qilib yozib, chornovoy qilib yozib 300 mujallad yetkizgan edi. Chornovoylari 300 ta kitob bo'lgan. Endi mana shu qoralamasini oqlama qilib belovoyga ko'chirib bizni tilda 300 ta mujallatni 80 ta mujallatga tushirdi. 80 tom kitob. Tushunyapsizlarmi? Kecha necha bet dedik? Kuniga 40 yilda 40 varaqdan 584 000 bet dedik. 400 ta kitob dedik. Kimi? Ibn Tabari edi. Endi Ibn Nafisni qarang. Chornovoy qilib yozganda 300 ta mujallat bo'lgan. Belovoyga ko'chirganda 80 ta mujallad, 80 tomli ensiklopediya bo'lgan. Tabobatdan. Nimalar bor edi ekan? Qanaqa kasallarga davo bor edi ekan bu yerda deng? Bu 80 jildda musulmonlarning tabobat ilmidagi xulosalarini jamlagan edi. Yana uchiga farmatsevtikaga taalluqli bo'lgan ilmlarni ham qo'shib qo'ygan edi. Uning Ibn Nafisning mana shu 80 jildli kitobi 5 asrgacha butun dunyodagi tabiblarning murojaat qiladigan asosiy manbasi bo'lib xizmat qildi. Doktor ukalar, eshitganmisizlar shu odamning atini? Yo'q, eshitmaysizlar. Yunonlik, Rimlik tabobat egalarini atlari aytilgan shu Ibn Sinoni majbur aytishadi-da. Lekin mana shunday bir musulmonlar orasida shunday bir ulug' tabiblar borligini eshitganmisizlar? Biz o'rgatganmiz bu ilm ma'rifatni u g'arbga. 500 yil oldi ularni yuksalganiga, 500 yil oldi o'sib ketganiga, o'tib ketganiga. U ham qachon? Biz ilm ma'rifat tashab qo'yganimizdan keyin. Texnologiya ham bizda bo'lgan. Meditsina ham bizda bo'lgan. Astronomiya ham bizda bo'lgan. Algebra ham bizda bo'lgan, boshqa fanlar ham bizda bo'lgan. Biz faqat o'sha ota-bobolarimizning atini aytib faxrlanishdan boshqa narsaga yaramay qoldik. Ibn Nafis rahmatullohi alayh. Mana shu bir ulkan ishga kim qodir bo'ladi? Albatta Alloh o'zi qo'llagan, Alloh yorlog' qilgan banda qodir bo'ladi. U kishi tabobatda o'zini mana shunday ulkan ilmiga yana qo'shimcha faylasuf edi. Tarix ilmining olimi, fiqh lug'at ilmining olimi edi. U kishini lug'at va nahv ilmida ham yozgan alohida tasnifotlari bor. Ibn Nafis o'zini ko'proq vaqtini yo ishiga sarflardi, yo kitob yozishga, yo ta'lim berishlikka. O'qidi, o'rgandi, ilmni o'zida jamladi, o'zini ustida qattiq ishladi, keyin to'plagan narsasini ummatga berdi. Ibn Nafisning Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning muborak siratlari haqida yozgan Ar-Risala al-Kamiliya fi Siratil Muhammadiyya kitobi bor. Hadisga taalluqli yozgan kitoblaridan Muxtasar fi Ilmi Usulil Hadis,
ilmu kelam ge tegishli bo'lgan kitoblardan Fodil ibn Notiq fiqhda ham ayrim kitoblarni yozgan edi. Bu ulug' insonlarning hayotiga nazar solsak, nimaga guvoh bo'lamiz? Ular ha bir sohada muayyen sohada peshqadam bo'lgan, hech kim yetolmagan ularga, lekin boshqa ilmlarda ham ular beparvo tashab qo'ygan emas. Ibn Nafisda tabobatga qo'shimcha yana diniy bilimlar ham bor edi. Hayotni vaqtini birodarlar, musulmon kishi to'g'ri taqsim qilishli kerak. Masalan, bir sohani tanladingiz tabobatni. Yosh yigitsiz. Yo bir yurisprudensiyani yoki arxitekturani yoki bo'lmasa boshqa bir aniq fanlarni 50% vaqtingizni shunga sarflang. Qolgan 50%ini bo'ling. Boshqa ilmlarga, sportga, sog'likka, hunarga, qarindosh urug' oila a'zolariga 50% vaqt tanlagan yo'nalishingizga sarflangan bo'lsa, shunda inshaalloh muvaffaqiyatga erishasiz. Shunda. Umrining oxirida 80 yoshga yetganida Ibn Nafis 6 kun qattiq kasal bo'ldi. Tabiblar harakat qilishni tuzatishga ko'rishdi, u qilishdi, bu qilishdi, xullas og'rig'ini yengillatishga yoki bir boshqa bir sabab bo'lib qolar deb turib aroq ichishlikni taklif qilishdi. Ya'ni og'rig'ini yengillatsin yo bo'lmasa bir tuzalishga sabab bo'lib qolarmikan deb aroqni taklif qilishdi. İdişinin kişinin ağzına yakın alıp gelişken de canı ağırıp durgan halde urup antar vardı. Aytti ki, karnımda haram narsa bilen Allah yolu kışını istemeyim ben dedi. 687 yıl 21. Zulkadenin cümle saharıda ümmetinin ulu kişilerden alim, fakih, muarrih, lügat alimi, ulu tabib İbn Nafis vefat etti. Hicri 607 yılda tuğuldu, 687 yılda vefat etti. Miladi 1213-1288 yıllar. Bu kişinin uğurluğu alıp bargan sebepler, amirler köp oldu. Ama ayetişimiz gereği bargan nasa şu ki, bu kişi özü için bir sahanı tolladı ve bütün küçüğünü vaktini bana şunge sarf kıldı. Atalar gayet adıgan sözümüz, ballarıyla özü halemekken nasa ki mecbur kımeyler. Özü yaş görmekken işge mecbur kımeyler. Çünkü siz mecbur kıgan ilim yok ki hunarda, bir muvaffaqiyatga erishar. Shu ishdagi peshvo insonga aylana olmaydi. Chunki majbur qilib uzoqqa bormaydi. Ularda ham ra'yiga quloq tushishimiz kerak. Ha, ularda ra'yiga biz o'zimizning fikrimizni qo'shib tuzatamiz, lekin o'zi xohlamayotgan narsaga biz majbur qilmaylik. Aqulu qawli hada va astagfirullohi li va lakum. Assalomu